Xullas, barchangizga assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizda da promo kod reklamasi yo'q. Biz sizlarni foydaga chiqishlaringizni xohlaymiz. O'sha uchun like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bugun obunachimiz tomonidan, ya'ni yaqinroq do'stlarimiz tomonidan kelgan strategiyani, ishonchli strategiyani sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Men uje o'rganib bo'ldim. Buni sizlarga o'rgataman. 1 million balansi ishonchli oshirish, ya'ni pul tugab qolmasligi kerak, pul kamayib qolmasligi kerak. İşonchli oshirishimizga kerak padiyetdan strategiyasi. Strategiya uchun rahmat. Strategiyani tushuntiraman. Strategiya 7 ni ushlash harakati emas. Strategiya mana shu 2 3 o'zini ushlash strategiyasi. Tushuntirib berib o'tadigan bo'lsam, biz 10 ming so'mdan boshlaymiz. Endi har kim o'zini balansiga qarab, balansingizni hozir 10 ming so'm hisoblanadigan bo'lsa, bu 100 dan 1 hisoblanadi. 100 dan 1 qismini tikasiz. Misol uchun 100 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, 1000 so'm tika olmaysiz. 100 ming so'm uchun kamlik qiladi. 300 ming so'm ketadi, chunki 300 ming so'm bilasizlar, 3 ming so'm tikiladigan bo'lsa, 100 dan 1 3 ming so'm hisoblanadi. Qani ketdik bo'lmasa. Kamida 300 ming so'm bilan boshlash kerak bu strategiyani. Pul kamayib qolmaydi, ketib qolmaydi. Ko'p ketganmiz. Qaraylar. Dagon qilib ketiladi bu yoqda. O'xshadi. Endi yana pulni tushiramiz. O'xshadi. Endi menshiga dagon qilib ketamiz. Chunki padriyat o'xshayapti. Bizaga mana shunaqa narsa kerak. O'xshamasligi onda sonda o'xshashi kerak. Tak, bunisi ham o'xshamadi. Dagon qilamiz 40 ming so'mga. O'xshadi. Endi pulni yana 10 ming so'mga tushirib bo'lishiga. Yana bo'lishini o'ziga. Dagon qilamiz. Yana dagon qilamiz. Yaxshi. Endi menshiga qaranglar. Tak. Shu bir. Xuddi shundoqligicha. Stavkani oshiramiz. O'xshadi. Endi bo'lishiga. Bir marta o'xshadi. Xuddi shundoqligicha. Dagon qilamiz. Qaranglar. Shiddat bilan qaranglar. Dagon qilamiz. Dagon qilamiz. O'xshadi. Endi bitta ozga o'tasizlar, 80 ming so'm stavka qilasizlar shundoqligicha. Bu yoqda ham dagon qilinadi, tez beradi. Mana, сразу ushladik. Yana pulni 10 ming so'mga tushirib, ozni o'ziga dagon qilamiz. Yaxshi. Pulni 2 barobar, 3 barobar ko'paytirsa bo'ladi albatta. Undan oshirib tashlash shart emas. Yaxshi. Endi bo'lishiga o'tamiz sразу. Bittada. Ko'rib turibsizlar. Yana pulni tushiramiz 10 ming so'mdan. 1 2 Davay, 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 antenna sal bizda muammoli joyi bor. O'xshadi 40 ming so'm bilan o'tib sразу bitta bosasizlar va sразу bittada bermasa, ikkitada yo uchtada aniq beradi. Bu albatta ishonchli. 4-1 chiqdi uji balans. 1,5 millionga chiqdi. Pulni endi 20 ming so'mdan qo'ysak bo'ladi. 7 oshiramiz. O'xshadi. Pulni tushirib dagon qilamiz. 3 marta hozir muvaffaqiyatli ushladik. Ko'rdingizlar. 3 marta muvaffaqiyatli bo'ldi. Endi bu yoqqa o'tmasdan turib 160 ming so'm shu joyingizda bosamiz. Bir marta da bermadi, ikki marta da berdi, ikkinchisida berdi. 1 million 940 ming so'mga chiqdi balansi 100 ming so'm bilan. Pul yetlashi yarmiga ham tushib ketgani yo'q. Pulni tushiramiz endi 40 ming so'm, yo'q 40 ming so'm. 20 ming so'm mayli ishonchli. Ketamiz. Dagon. Yana bitta endi 3 marta bu bo'ldi. 4-uchinchisida nima qilasizlar? Pulni oshiramiz. Dagon qilib turgan joyda endi 80 ming so'mni ozga tikamiz. Juda ham bir ajoyib strategiya. Endi bo'lishiga o'tib 80 ming so'm qo'yamiz. O'xshamasa dagon qilamiz. Bilin, ana shunaqa strategiya bu. Bo'lishini o'ziga ketdi.
Bitti de mana ko'rib turibsizlar. Yana ham ozgina qoldi balansimiz oshishiga. Endi 40 ming so'm stavka qilaveramiz. Dagon. Dagon. Va yana dagon. O'xshadi. Shu xuddi shu bo'lishini o'ziga 320 ming so'm. O'xshamasa 600 qancha? Juda ham yaxshi. Balans 2 million 928 ming so'mga chiqdi. Pulni tushiramiz. 80 ming so'mdan bossak bo'ladi endi. Dagon. Va yana dagon. Menshiga o'tamiz. Juda ham yaxshi. 3 million 200 ming so'mga rovna chiqdi. Strategiya mochni man uchun. Sizlarni bilmadim. Menga lekin juda ham yoqdi. 40 ming so'm qo'yaman. Ha, bosib tashlaganim uchun endi effekt beryapti. 40 ming so'mdan ketdik bo'lishiga. Menshiga endi dagon qilib ketamiz. Biyo qutubini 80 ming so'm o'zida tikamiz. 3 million 368 ming. Endi ozga o'tib ketamiz. X bo'lyapti, qaraylik, endi biyo qutub qo'yamiz. Endi biyo qutub dagon, ya'ni ozga o'tib dagon. Juda ham yaxshi. 3 million 600 ming so'mga chiqdi 1 million balansimiz. Biyo qutub shundoqligicha onasini nemsan. Billing chiqmadi. Dalshi. Davay. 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 Shu oxirida parot qilmasa bo'ldi. Yaxshi! Yaxshi! Juda ham yaxshi. Layklarni bosasizlar. Oxirida riskavat qildim. Oxirida strategiyadan tashqari bo'lib ketdi. Riskavat qildim. Telegram kanalimiz video kommentariyasida va ofitsialiyasida bo'ladi. Har kungi video roliklar, har kungi strategiyalar, har kungi bepul voucherlar berilib turibdi. O'tinglar, rozigrishlar qilamiz. Hech qanaqangi promokod ko'rmaysizlar. Hech qanaqangi ro'yxatdan o'tinglar, yutasizlar demaymiz biz, unaqa gaplarni aytmaymiz. Insoniylik jihatdan bu o'yinlarni o'ynashlaringizni maslahat bermayman, chunki berilib qolish juda ham oson. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, xayr.